Agar siz arg'uvonlik bo'lsangiz, YouTube kanalimizga bitta подписка qilib qo'ying, hozir sizlarga bitta zo'r chek ko'rsatamiz. Akalar, Teborg'onda va Lenin tomonida kim chek istayotgan bo'lsa, срочный pastdagi raqamlarga aloqa. 4 sotiylik chekimiz chiqaryapmiz. Narxini 3 million so'm qo'yyapmiz. Yana zo'r kami bor. Bemalol egalarni o'rnini pastga qo'yib qo'yapmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu tomonimiz Teporg'on, Lenin, bu Lenin bilan Teporg'on trassasi, Arg'uvonga chiqib ketadigan trassa. Bu tomonda Arg'uvon soy ekan, bu tomonimizda kanal ekan. Mana sizlarga hozir 4 sotiylik chekimizni ko'rsatyapmiz. Столба lar kelgan. Qo'shnilar уже mana betonlar qo'yib, bu yoqda remontlar ketyapti. Akalar, mana chekimizni ko'ringlar, bunaqa qiyshiq mishiq emas, bunaqa to'rtburchak chek, 4 sotiylik chek. Mana qo'shnilar kelib уже mana imoratlarni qurib yashashyapti. Kimga qiziq bo'lsa, bu chekimiz pastga egalarning raqamlarini yozib qo'yib, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Agar sizlarga reklama xizmatlari yo shahardan дом kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga, ya'ni 0995 bilan 01 23 00 raqamlarga bemalol aloqaga chiqarasizlar. Xudo xohlasa, xizmatinglardamiz.